Qo'yadi, qurib oldim yarmini. Atomiga kamgina yetmay qoldi-da. Endi salgina chopishimiz kerak. Bu hayotimizni sal to'g'rilashimiz kerak. Yana 3 ta loyka olsak bo'ldi, 6 ta yetadi. 6 ta bilan tomini yopamiz. Keyin jihoz yetishmaydi, lekin eshik qani? Eshik ham yo'q. Chunki eshik ham to'g'ramadim. Yana 2 ta kerak desam, bittagina kerak. Bittagina. Ha, o'buna bittagina. Bitta. Hamroq qo'yamiz. Vau, uychamiz tayyor bo'ldi, lekin nega eshigiga xunukroq bo'lyapti? Mamlaq qo'ysam maylimi? Mamlaq qo'yasiz. Mamlaq qo'ysam zo'r ketardi. Qaranglar. Serial yaqin bo'ladi. Chiroyli ketsa kerak serialimiz. Yangi boshlayapmiz. O'zi serial manda qizini chaqib qo'yamiz berlar kovlashga. Endi qanday bo'ldi? Qishloqqa lekin menga uy topilmasa kerak. Qishloqlarning uyi baxil. Yerdasin sindirib o'g'irlaymiz. Daraxtini ham o'g'irlaymiz. Jo'nan. Ana qo'yat qiynalib bo'lsa ham 2 ta eshik topdim. O'zim qaranglar, eshigim bor uyimda. Ana uyim. Zina qayerdan olganimni aytayin sizlarga. Bitta qishloqliklarni uyini umardim. Chiqib qoldi shunaqa narsalar. Qilib qo'ysam ekan mana bularni mana yaqinda qilib qo'ysam. Mana qo'ysam ham bo'lasiz-ku. Qanday chiqdi? Pachoq bo'ldi. Menimcha narsalar qaranglar, chunki qo'ysak undan ham zo'r. Yaxshi. Pomidor kuchli bo'lyapti. Qaranglar, Pomidor seriali birinchi qism. Mana o'zining konasiga yetdi. Hammaga uyxondan turdim. Meni yo'q, men bo'mich bo'lib qoldim. Negadir bo'mich bo'lib qoldim. To'xtanglar. Bunlar bo'mich hayot. Ana endi biz uyimizda qora olaylik. Ishimiz kerak. Loydan endi uyga olishim kerak bo'lsam, zombilar yeb ketar kechqurun. O'zimga kichkinacha uycha qurishim kerak. Qanday bo'lmasa, obunachilar, video obunachilar, o'zimizga ancha kerakli loyqa olib, uyim qurishim kerak. Chunki bo'lmasam zombi meni yeb ketadi. Yaxshilab yuqori olaman. Obunachilar hali ham yetarlicha ko'proq olamadim. Ko'proq kerak bizda. Shunchalar yetsa kerak obunachilar. Shamol bo'lyapti ancha. Tez uyimni quray obunachilar. Faqat uyimizga ham yetmaydi shunga. Ancha yetsa kerak. Yetarmi yo'qmi, umuman bilmayman. Yomon qattiq shamol bo'lyapti. Lekin cho'kib ketmasa bo'ldi. Kichkinacha uycha qursak ham bo'lardi. Biz mana shu kichkinacha uychamiz bo'ladi. Mana to'g'rilab qo'yamiz. Shamol o'chirib bo'ldi, biz osmonga ko'taramiz. Qiynalib bir-birdan qo'shimiz kerak. Yo'qmaslar. Kim kirdi? Bo'mich hayotini serial qilayotgandi. Bu serial bo'ladi, Bo'mich hayot. Biz uyimizga uy qurishimiz kerak. Qanday bo'lib qilsam, lekin uychamiz zo'r chiqyapti. Video pauza. Menimcha keraklicha loy kerak bo'lsa, menimcha bizga 10 ta. Ustin 11 ta ekan sizlar. Ustini yopishga yetadimi? Yetsa kerak, lekin yetsa
yetish kerak. Unaqa emas, ustini yopishga qilayotgandim-ku. Ha, mayli. Ustini yopishga qilayotgandim, lekin kattakon xato. Mana bu yoqqa qanday qilsak yaxshi ketyapti, lekin uycha bonusli. Bu hali birinchi qism. Ko'p qismlar bo'lishni istasalaring, albatta like va obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Yetmay qoldi-yu, mana bu yer kovlagandim, yana kovlaymiz.